Ming ham kam topding, 1000. Siz anavi kichkina объем aytdingiz. Пуфик tayyorlarni faqat заказ ga qilib berasizlarmi yo odamlar kelib tayyorini olib ketsa ham bo'ladimi? Заказ ga ham qilib beramiz. И bizada o'zi doim, mana, ko'ryapsiz, склад imizda tayyor mahsulotlar bo'ladi. Klientlar kelganda сразу размер lar bo'yicha o'lchab, necha metr kerak bo'lsa, o'shalarni chiqarib beramiz. Agarda наличие da bo'lsa, o'sha bir kunda ishligi bitib ketadi. Joyida beraveramiz. Ko'rayotganingizdek, наличка lar deysizmi, karniz, подоконник, hammasidan bizada o'zi doim склад da bo'ladi. Склад da hozir taxminan necha metrlik пуфик tayagi bor bu yerda? Taxminan aytolmayman, lekin 1000 metr. 1000dan oshadi. Yani 1000 ham kam topding, 1000. Siz anavi kichkina объем aytdingiz. Склад da qancha пуфик tayagi bor? 2000, 3000 bormi? Man sizga hozir sonini aytmayman, barakasi uchmasin, lekin siz o'ylayotgan soningizdan ham ko'proq metrlar bor bu yerda.